Turkiyaning eng yirik shahri Istanbulda 2 oyga yetarli ichimlik suvi qoldi. Yog'inli kunlar tezroq boshlanmasa vaziyat tahlikali tus olishi mumkin. Istanbulda suv qanaqasiga muammo bo'lishi mumkin? Shahar o'rtasidan Bosfor bo'g'ozi o'tadi-ku, deyishga shoshilmang. Gap ichimlik suvi haqida boryapti va dengizning sho'r suvi iste'molga yaroqsiz ekanini unutmasligimiz kerak. Turkiya aholisining 5dan 1 qismi, 16 milliondan ko'proq aholi istiqomat qiluvchi qadimiy Istanbul omborlaridagi chuchuk suv zaxirasi 20.6% gacha qisqargan. Hisob-kitoblarga ko'ra, bu hajmdagi suv shaharni yana 2 oygina ta'minlab bera oladi. Istanbul suv resurslari va kanalizatsiya boshqarmasi ma'lumotlariga ko'ra, aprel oyidan buyon chuchuk suv zaxiralari 48.5%dan hozirgi 20.5% gacha kamaygan. Ayni paytda suv omborlaridagi suv hajmi 180 million kub metrgacha qisqargan. Holbuki suv omborlari 868 million kub metr suvni sig'dira oladi. Jurnalistlarning hisob-kitobiga ko'ra 16 millionlik shahar kuniga 3 million 100 ming metr kub suv iste'mol qiladi. Agar yetarli miqdorda yog'in yog'masa, 2 oy ichida suv zaxiralari tugab bitadi. Bunday ko'rsatkich 2014 yildan buyon kuzatilgan eng past ko'rsatkichdir. O'shanda vaziyat bugungidan ham og'irroq edi. Suv omborlaridagi zaxira 17% gacha tushib ketgan edi. So'nggi 8 yilda suv omborlaridagi zaxiralar hech qachon 25% dan kamaymagan edi. Hozirga kelib, sinoptiklar uzoq davom etayotgan qurg'oqchilik, ayniqsa buning oqibatida kelib chiqqan o'rmon yong'inlaridan so'ng Turkiyaning katta qismini favqulodda vaziyat zonasi deb e'lon qilgan. Jumladan Istanbul joylashgan g'arbiy qism ham eng quruq va issiq yozni o'tkazdi. Ma'lumotlarga ko'ra, shaharni suv bilan ta'minlovchi 10 ta yirik suv omborlaridan teng yarmida suv sathi keskin tushib ketdi. Qolgan suvning katta qismi 3 ta suv ombori, Omerli, Darliq va Terkos suv omborlariga to'g'ri keladi. Boz ustiga sentyabr oyi boshlaridan buyon Istanbul hokimligi suvni iqtisod qilish uchun xususiy parklar va bog'larni sug'orishda suvdan foydalanishni cheklash to'g'risida qaror qabul qilgan. Istanbul shahar meri Akram Imomoğlu ham shahar aholisiga suvni iqtisod qilishni so'rab murojaat qilgan. Bu yaz biz İstanbul'da normal zamanlardan neredeyse %20 daha fazla su tüketimine de hizmet sunuyoruz. Aslında İstanbul'da böyle bir nüfus artışı yok. Ama malum kayıtlı kayıtsız yoğun mülteci sayısı ki artık ne yazık ki milyonlar diyoruz ve diğer etkenlerle beraber bu denli yoğun su tüketiminin içindeyiz. Avvalroq kuz oyining boshlarida Rajab Toyyib Erdo'g'on ham xalqqa shunday murojaat bilan chiqqan edi. Meteorologik prognozlarga ko'ra yaqin 10 kun ichida Turkiyaning g'arbiy qismida yomg'irlar kutilmayapti. Havo harorati esa +24 darajagacha ko'tarilishi mumkin. Bu Livandan kelayotgan issiq oqim bilan bog'liq. Qayd etish joiz, istanbulliklar sovuq suv uchun kub metriga tumaniga qarab 5 liradan 8 liragacha to'laydilar. Bu bizning pulga 2150 so'mdan 3450 so'mgacha degan. Aytish kerakki, bu Istanbulda oxirgi 10 yildan beri doim davom etadigan holat. Ya'ni yoz oxirlariga kelib, suv omborlarida suv kamayib ketadi va odatiy chaqiriqlar yangraydi. Biroq kuzga kelib yog'ingarchiliklar bo'lishi bilan hammasi o'z joyiga keladi. Faqat bu yil biroz farqli ekanligi, ya'ni o'sha yoz oylarida qurg'oqchilik va o'ta issiq o'tgani mana shu muammoni kattaroq ko'rsatyapti.